Assalomu alaykum, azizlar. Sizlar bilan men Nova MC va Senga necha marta aytay, men siz videoni boshlama deb. Ahmoq. G'isht, bir qop g'ishtsan sen. Bo'lmasa o'zing эпичный qilib boshlachi. Hammaga assalomu alaykum degan holatlarda Nova va qishloqi. Sizlardan oldingi videoda 50 ta like so'ragandim, shuni ham yig'ib bera olmadingiz. Shuning uchun men kechqurun ozgina siqildim. Ammo lekin bu videoni yig'ib berasiz degan umiddaman. Mana Nova jipillayapti, ko'tida qurti bor. Xafa bo'lmaysizlar. Aldayapti. Uxlab yotdi kechqurun siqilishdi o'rniga. Aktiv yaxshi bo'ldi, bolalar. Mana shunaqa ketinglar. Obunachilar ham 70 taga yetdi. Tezroq 100 ta qilib yuboraylik, bolalar. Go, obuna bo'lib videoga like bosamiz. Mayli, biz 1000 ta obunachiga erishgan kunimiz yuzimizni ko'rsatamiz. Sizlar xavotir olmang. Biz ba'zi birovlarga o'xshab aldamaymiz. Men sizlarga bir qishloq tarixini aytib beraymi? Mana shu qishloqdan bitta qishloq emas, ikkita qishloq chiqqan. Bittasi Arti bilan video olgani ketib, Arti men o'zim qishloqiman deb chiqibdi. U aldayapti. Qishloqi haqiqiy odam, xavotir olmanglar. U ham menga o'xshab bir o'yinchi, xavotir olmang. Ammo lekin men haqiqiy qishloqiman. Skelet otyapti, videoni boshlaymiz buni. 1 2 3. PvPga chorlayman skeletni. Zoyama, zoyama. Zoyama g'isht. Bir qop g'ishtcha, menga ovqat berib tur, bormi ovqating? Yo, qishloqi, qishloqi. Men, oy, menda ovqat yo'q, menda ovqat yo'q, menda ovqat yo'q, menda ovqat yo'q. Sen g'ishtmisan? Men aytdi rosa narsalar ekib qo'yishdi, mana shuni o'maraylik endi. Men senga necha marta aytganman, qishloqlar ovqatini o'g'irlama deb. Axir ular qiynalib ekishgan-ku, ahmoq. Ular ham menga o'xshagan qishloqlar qiynalishadi. Ye. Unda o'zing qaytarib ekib qo'yaversan, ekib qo'yaverasan. Hozir asabimni buzyapsanmi sen, yo narsa qilyapsanmi? Bolalar, videoga like bosinglar, kanalga obuna bo'linglar, biz bilan Men xafa birlashtirib bo'ldim, men sen bilan videoda o'ynamayman, men yoqamiz. ketdim. Короче, bolalar, mana shuncha yig'ib oldik kartoshkalarni. Men xafaman lekin, xafaman. Uzr so'ramading, men ketdim, sen bilan o'ynamayman. Ke, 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 qayga uzr, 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 uzr. Keling, yag'im. Tavbasi. Mana bu yerga ovqatlarni pishiryapman. Qani, let's go. Nova, orqangdan creeper, Nova, orqangdan creeper. Ha, cho'chdi. Ha, cho'chdi, cho'chdi. Buni har kun seni shunaqa qilib aldab yuraman. Nova, creeper kelyapti, qoch. Undan ham betar qo'rqitaman hozir. Qochib barsa kelyapti. Qishloqqa qachon biz endi bir Nezirga borib, amaki akalaring bilan urushib kelamiz. Meni amakilarim bilan urushish qiyin, to'g'ri. Ammo lekin bu videoda hop, 80 ta obunachiga erishsak, mayli borib Nezirga amakilarimni ko'rib, surpasini surib kelamiz. Ye. Endi senga bitta fokus ko'rsataymi? Men ana ustidagi sovutgich kiyim qilib kiyishni o'rganib oldim. Qani? Tak, mana ko'rinyaptimi? Ha, yo'q, ko'rinmayapti, ko'rinmayapti. Ko'rdingmi? Ichimdan kiyib oldim. Tursang sifatida. He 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 he. Qishloqi neger. O'zing neger? Men bug'doyga o'xshab sap-sariqman. Sochimga qara, o'zimga yarashganmi? A, yarashganmi? A. Meni boltam shunaqangi daraxt chop deyaptiki, endi daraxt chopmasa bo'lmaydi. Mana shuncha daraxt chopdi, yetadi degan umiddaman, короче. Sen bir daraxt uncha qarab ko'rdingmi? Nima, nima bo'pti? Daraxtlar menga o'xshab qimirlab turadi. Iye, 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 bu yangi shader bu. Agar sizlarga ham xuddi mana shunaqa shaderli Minecraft kerak bo'lsa, o'zimni Telegram kanalimga 100 ta obunachiga erishganimizdan keyin tashlab qo'yaman. Ey, Uch ta obuna nimalarni bo'ldim. aldayapsan? Sen Telegram kanaling yo'q-ku. Ishonmasalar, video описанияsi, video kommentariyasida yoki описаниясida havolasini qoldirib ketaman. Tezroq. Tezroq o'tib obuna Bu Minecraft o'ynash uchun faqat mana shu Nova qishloqidan yuklab olishingiz mumkin. Boshqa hech qayerdan yuklab ololmaysiz. Ey, to'xtagin sen. Sen shuncha paytdan beri shu knopkalarni ishlatib ketgan telegramga tashlab borarding. Ha? Men uni o'lgunimcha qidirganman, ahmoq, shuni aytib qo'ysang o'lasanmi, g'isht? Iye, o'zing yoshsan. Qo'zqorin bashara. Voy g'isht. Bo'lmasam bu qismda. Bitta savol bor-da. Nima savol? Beting yarmini olov olib ketyapti deyman. Yarmi oq, yarmi nima? Bo'lmasa ko'p siqilganmisan? Meni betimga nima qilibdi, chip chiroyli bola bo'lsam. Sen birorta qizni oldiga borib qolsang, bilasanmi nima deydi? Bor, basharangni to'g'irlab keling. Ey, qishloqqa men senga bitta narsa ko'rsatmoqchi edim. Ko'rsan. Ortimda. Mana bu yerda mana bu Eshmat Gul, sen tashlab ketgan qizchang. Gapirib qo'y. Ay, bedaraz, yaxshimisan, qizcham? Mana, yo'qol, 100 metr, yo'qol, yo'qol. Uyinggacha boshqisan? Ish bor edi-da. Ha, bo'pti, bo'pti. Men seni yaxshi ko'raman. Bo'pti, bo'pti. Paka. Qishlog'i nimadir ishlar qildi. U уже ana kecham tushyapti. Bizni videomiz ham o'z nihoyasiga yetadi, chunki bir kun, yana bir kun yashadik bu yerda. Seni videoing oxiriga yetyapti. Men bu yerda yashayman, ahmoq. Lekin keyingi safar himayatga obunachilar yig'ilmasa, men bu Minecraft o'ynashdan bosh tortaman. Bo'lmasam video ko'rganlar uchun rahmat. Sizlar bilan Noim Siva qishloqi bo'ldi. Ey ahmoq, agar ertagacha ular berayotgan obunachini yig'ib bermasa, men bu videoda qatnasha olmayman. Ertaga axir xolamni qizimni to'yi, men unga va'da berganman boraman deb. What? To'g'ri, men sizlarga va'da berib qo'ydim. Agar 80 ta obunachi yig'ib bersangiz, men bu videoda qatnashaman. Agar yig'ib bera Video olmasangiz, men tugadi. xolamni.